Mana доставка lar ichida bo'lib ketdi ishlarimiz. 2,5 metr joyga tushadigan oshxona mebeli. Мойка, сушилка, qoshiq подставка si, akabel material, ustol usti zavod фабричный столешница, halqalar kafel holatda ishlangan, gaz plitasi joylashadi. Mexanizmlari yaxshi, vakuum holatda ishlangan. Donaga 3 500 000 so'mdan dastlabki установка si ichida bo'ladi. Kimga kerak bo'lsa, telefon nomerlarimizni shu video ostiga yozib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. To'la holati.